Assalomu alaykum aziz kanalim obunachilari va kanalim mehmonlari. Bugun sizlar bilan yangicha va juda ham mazali chiqadigan usulda qovoqdan mantı tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Aynan shu usulda tayyorlasangiz yaqinlaringiz yana ham xursand bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ring. Birinchi bo'lib qattiqqina xamir tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi. Tuzli, tuxumli suv ko'rib turganingizdek shu usulda oddiy xamir tayyorlaymiz. Xamirimiz qattiq bo'lishi kerak. Bunga ahamiyat qarating. Va piyozni yarim cho'michdan sal ko'proq yoqqa qovurib olamiz. Xuddi ko'rib turganingizdek, mana shu xuddi mana shu ko'rinishda tillarang ko'rinishga kirgandan so'ng olovni o'chiramiz. Va farshini tayyorlaymiz. Xamirimizni bu orada 2-3 marta mushtlab ishlov berib qo'yamiz. Mayda to'g'ralgan qovoq, kichik kubik shaklida to'g'ralgan qovoq, qovurilgan piyozni yog'lari bilan birga sidirib yaxshilab sovuramiz. Va bulg'or qalampiri, agar achchiq xohlasangiz, ozgina achchiq qalampirdan to'g'rab sovarsangiz bo'ladi. Men soldim. Bu ham bir o'zgacha ta'm beradi. Bulg'or qalampiri esa bir o'zgacha aromat beradi. Tuz va murchni solib yaxshilab aralashtiramiz. Qiymamiz tayyor. Endi esa xamirni yupqa qilib yoyishimiz kerak bo'ladi. Mana orada xamirni men mushlab qo'yganman. Silliq, qattiqqina, juda yaxshi xamir bo'lib tinib turadi. Va xamirni taxminan 2-3 mm qalinlikda yoyamiz. Aynan men mana shu qovoq mantini piyozini qovurib qo'shishni o'z tajribalarimdan kelib chiqqan holda shu narsani o'zimda sinab ko'rganman. Bilmadim, balki yana kimlardir shu holatda pishirar, lekin men hali uchratmadim yon atrofimda. Demak, xamirni yoyganimizdan so'ng qiymamizdan solib chiroyli qilib o'zingiz xohlagan shaklda tugib pishirib olishingiz mumkin. 45 minut davomida mantı qozonda pishib chiqadi, juda ham mazali bo'lib. Va ustini yog'lab, xohlagan qattiq yoki souslar bilan dasturxonga tortishingiz mumkin. Azizlar, o'ylaymanki, bugungi retseptimiz ham sizlarga foydali bo'ldi. Albatta shu usulda tayyorlab ko'ring. Juda mazali bo'ladi. Buni ta'mini ortiqcha ta'riflashning hojati yo'q. Buni albatta o'zingiz sinab ko'rgandan so'ng ishonch hosil qilasiz. Men oddiy har doim tugiladigan usulda, an'anaviy usulda tugdim. Juda ham chiroyli usul. Bizga va oila a'zolarimizga yoqadi. Kim qanday usulda bu mantilarni tayyorlashni ma'qul ko'radi? Ya'ni qovoq mantini sizningcha piyozni qovurilgan holatda yaxshimi yoki qovurilmagan holatimi? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Har biringizni fikringizni o'qib chiqaman. Agarda videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, buni do'stlaringizga ulashing. Mana mantilarimizni pishirishga qo'ydik. 45 minutdan so'ng juda ham mazali bo'lib pishib chiqadi. Mana pishib chiqdi azizlar. Juda mazali bo'ladi. Mana xamirlari ham o'rtacha qalinlikda, yuqqa ham unaqa qalin emas. Va yog'lab, ustlarini dasturxonga tortishimiz mumkin. Shuning bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni va boyagi savolimga javob yozishni unutmang. Agarda kanalda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ying. Xayr, sog'-salomat bo'ling.